Jannat yuzlilarim, bugun sizlarga hamma sevgan, o'sha trendda bo'lgan soqqachali bahor komplektini обзор ini qilib beraman. Mani yo'qotib qo'ymaslik uchun videomga layk bosib, menga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin, go'zallarim. Mana o'sha sizlar sevgan bahor komplekti, bu O'zbekiston zargarlari tomonidan qo'l mehnati asosida ishlab chiqariladi. Tarkibida umuman tillasi yo'q, go'zallarim, mis taqinchoqlarimiz. Qancha yuvsanglar, shuncha yaltillab turadigan taqinchoq. Bular bijuteriya emas, qizlar, rangi o'chib ketmaydi. To'ylarga, gaplarga uyalmasdan bemalol chiroyli qilib, tillasiga birga bir qilib taqib borsanglar bo'ladi, qizlar. Заказ berish uchun Telegramdan murojaat qilasizlar. Доставка xizmatlarimiz ishlayapti, go'zallarim. Tillasiga birga bir modellarni faqat Barno Collectiondan topsanglar bo'ladi. Оптом dona ishlaymiz, go'zallarim. Rangi o'chmaydigan, tillasiga birga bir modellarni aynan bizani profildan topishinglar mumkin.